Yüreğimi tırnadin-u sezmading-mi go'zalim? Ko'zlarimni yoshlading-u nahot mehrim sezmading? Asoblarga ko'mib ketding, qalbga xanjar sanchib ketding. Tuyg'ularim qadri yo'qmi? Arzon narxga sotib ketding. Kim uchun men sarfladim qog'ozdagi siyohlarim? Kimga berdim shuncha mehrim? Bevafo-ku go'zal yorim. Orzularim shumidi? Sevgim payon yetdimi? Shu barimi osonlikcha ko'nglim g'ashlab ketdimi? Hali jonim sen meni dodlab yig'lab eslaysan, suratimni qo'lga olib so'zlarimni eslaysan. Shunda sekin o'ylanib menga qaytish xohlaysan, lekin unda kech bo'lar, afsuslanib yig'laysan. Sen xohlagan taqinchoni mana niyat qilganman, bo'yningga taqib qo'yib baxtli ko'rish istaganman. Afsus sabring yetmas ekan, men buni kech bilganman. Qalbimga ozor berding, jonim sendan kutmaman. Uchratganimda seni farishta deb bilganman. Yuragimdan joy berib men senga ishonganman. Har kunimdan vaqt topib sen tomonga talpinganman. Sog'inganman go'zalim, yolg'on emas so'zlarim. Ko'zlarim xayolingda sabr bilan kutardim. Sevgim seni qo'lingda, ammo bundan qo'rqardim. Yo'qotishdan qo'rqibman, hatto jahl qilmasdim. Sen buni tushunmasding, tushunishga harakat qilmasding. Aman senga kimman o'zi? Yo sen uchun kim edim? Qalbingda o'rnim bormidi yoki ustimdan kulding? Na uyqumda bor halovat, na hayotda bor omad. Seni unutishga harakat qilaman, sabr toqat. Eshitganingda bu so'zlarim ko'zlaringga yosh kelar, qalbing olovda yonar, ko'ngling sendan nafratlanar. O'sha kunlar qaytib kelmas, o'z qo'ling bilan yondirgansan, kuydirgansan hislarim. Xayr bevafo yorim.